Assalomu alaykum, hurmatli magistrlar. Bugun boshqaruv etikasi fanining 13-chi mavzusi etiket boshqaruv odobining asosi ekanligi haqidagi mavzuga to'xtalib o'tamiz. Xo'sh, etiket nima? Etiket axloqiy madaniyatda yaqqol ko'zga tashlanadigan munosabatlarning ko'rinishlaridan biri. Muayyan holatlar uchun esa qoidalashtirib qo'yilgan xatti-harakatlarning majmui. Umumbashariy miqyosda qabul qilingan muayyan muomala qoidalari, takallufning mayda-chuydalarigacha ishlab chiqilgan odob qoidalari sifatida ijobiy, kishini ko'zini quvontiradigan muomala hodisasi hisoblanadi. Biz endi sizlar bilan ozgina etiket tarixiga to'xtalib o'tamiz. Etiketning kelib chiqishi Eramızdan avvalgi 2500-3000 yillikka borib taqaladi. Qadimgi Misrda paydo bo'lgan deb hisoblanadi. Etiket atamasini o'zi esa 17-asrning oxirida vujudga kelgan. Qadimgi Sharqda, jumladan Somir alqovlarida insonning xatti-harakatlarini tartibga soluvchi yozma yodgorliklarda, ya'ni gil taxtalarida o'z aksini topgan. Qadimgi Misrda esa bu tartib qoidalar qonunlar majmui sifatida emas, balki badiiy adabiyotlar orqali namoyon bo'lgan. Bunday qoidalar ayniqsa Somirda ilohiylik bilan yo'g'rilgan. Ularni bajarmaslik xudoning qahri bilan qaytarilishi ta'kidlanib o'tiladi. Qadimgi Yunonistonda esa elchilar maxsus Hermes nishonlari deb nomlanadigan vakillik nishonlarini o'zlari bilan olib yurganlar. Elchilar xalqaro etiketning bilimdonlari sifatida ushbu yurtda qabul qilingan siyosiy qonun qoidalarini qay darajada bilishlari kelishuv bitimini taqdirini ham hal qilgan. Qadimgi Rimda esa siyosiy etiket yanada ustunlikka ega bo'lgan. Misol uchun elchilar qabulini avvali ziyofat bilan boshlanib, tashrifning tugallanishida esa ikki tomonlama sovg'a hadya qilish bilan yakunlangan. Shu tarzda oqsuyaklarni odatiy fuqaro va ulardan pastroq darajada bo'lgan insonlarni farqlay bilish uchun alohida odamlarni o'zini jamoada tutishining tartib qoidalari paydo bo'la boshladi. 1207-yilda ispaniyalik Petrous Alfonsi muallifligida ilk bor o'zini tutish qoidalari deb nomlangan kitob paydo bo'ldi. 1204-yilda ispaniyalik ruhoniy Pedro Alfonso muallifligida ruhoniy xizmatchilar va monaxlar uchun ruhoniylarni o'zini tutish qoidalari deb nomlangan kitob paydo bo'ldi. Uning asosida keyinchalik Angliya, Fransiya, Germaniya va Italiyada fuqarolik etiketi bo'yicha qo'llanmalar tuzildi. Italiya esa yangi madaniyatni keng targ'ib etgan holda etiketni vatani tarzida namoyon bo'ldi. Aynan Italiyada etiketning shakllanishi uchun yetarli shart-sharoitlar mavjud bo'lgan bo'lsa-da, etiket Italiyada emas, balki Fransiyada shakllanganligi haqida ma'lumotlar yetarlicha bor. Yevropa etiketi tarixida dastlabki kitob Italiyada 1558-yilda vujudga kelgan xatti-harakatlar qoidalari va me'yorlariga oid ruhoniy Giovanni della Casa tomonidan, ya'ni ezgu fazilatlar va takalluflar qoidalari deb nomlangan kitob chop etilgan. Qadimgi Xitoyda miloddan avvalgi 1000-yillikda o'zini tutishning Chizhouli ya'ni chizhou an'analari, ili urf-odatlar va li tzi an'analar haqidagi bitiklar kabi 3 ta traktatadan iborat bo'lgan li qonunlari amalda bo'lgan. Etiket qoidalariga bo'lgan e'tiborni biz miloddan avvalgi 6-5 asrlarda yashagan Konfutsiyning o'z o'g'liga qarata: "Agar sen qoidalarni o'rganmasang, hech narsaga erisha olmaysan" degan so'zlardan ham bilib olsa bo'ladi. Gomerning Odisseyasi, Misrliklar va Rimliklarning qo'lyozmalarida ohangining qoidalari ham saqlanib qolgan. O'zini isbot tutishning qoidalari yozuv hali vujudga kelmagan davrdanoq paydo bo'lgan. Jinslar aro munosabatlar, kattalarga va kichiklarga munosabat, kutib olish marosimlari qat'iy belgilab qo'yilgan.
Bunday qoidalarni buzish kishi jamoadan chiqishi bilan barobar bo'lgan. Siyosiy etiketning vujudga kelishida 1278-yilda qadimgi Misr fir'avnlari hamda Het qiroli Hattush 3 bilan kumushga bitilgan yozma kelishuv asos bo'la oladi. Garchi Misr bunda mag'lubiyatga uchragan bo'lsa-da, qirol uchun Misr kabi davlat bilan hamkorlik qo'l kelar edi. Shu tarzda kelishuvning imzolanishi diplomatik etiketni, ya'ni siyosiy etiket boshqa etiket turlarida ancha avvalroq paydo bo'ldi desek, adashmagan bo'lamiz. Davlatlararo munosabatlardagi qabullar qadimgi Misr uchun katta ahamiyat kasb etgan. Zero bunday qabullar juda katta dabdaba va haddan ziyod qoidalar va rusumlar bilan amalga oshirilar edi. Etiket atamasining paydo bo'lish tarixi Fransiyada Ludovik 14 davri bilan bog'liq bo'lib, o'rta asrlarda u Yevropada nafaqat madaniyat belgisi, balki oddiy qora xalqdan oqsuyaklarni ajratib turuvchi vosita sifatida xizmat qilgan. Keyinchalik g'arb mutafakkirlari, jumladan nemis faylasuflari bunday tarzda qo'shtirnoq ichidagi axloqdan voz kechishni taklif etganlar. Zero o'ta sertakalluflik faqatgina jamiyat oldidagi obro' uchun qilinadigan yuzaki odob ikkiyuzlamachilik sifatida ham mulozamatni me'yordan chiqargan va uni qabul qilgan insonga ham ruhiy jihatdan aks ta'sir ko'rsatadi deb hisoblashgan. Etiket Rossiyada bir muncha keyinroq rivojlandi. Etiket atamasi rus tiliga 18-asrning boshida mamlakatda mutlaq monarxiyaga barham berilib, Rossiyaning boshqa davlatlar bilan keng siyosiy munosabatlarga kirishish davrida kirib keldi. Rus etiketining rivojlanishini haqli ravishda Yekaterina II nomi bilan bog'lash mumkin. 18-asrning o'rtalaridan boshlab rus-fransuz madaniyatlari o'rtasida yaqinlashish kuzatildi. Bunga asosiy sabab esa fransuz inqiloblaridan keyin mamlakatni tark etib rus yerlariga kelib joylashgan qochoq fransuz immigrantlari edi va bu immigrantlar rus aslzodalari madaniyatiga sezilarli darajada ta'sir ko'rsatgan. Pyotr I davrida 1717-yil oqsuyaklar uchun turli mualliflardan to'plangan yoshlikning aks etishi yoxud turmush zaruriyatlari nomli xushfe'llik va nazokatlilikka doir ko'rsatmalarni o'z ichiga olgan kitob nashr qilingan. Uzoq vaqt davomida mazkur kitob o'zini tutish, xatti-harakatlar, muomala va xulq-atvorga oid yagona yo'riqnoma sifatida mavjud bo'lgan. Endi o'zimizga qaytamiz. Bizda esa odob etiketdan ustun hisoblangan. Zero odob rasm-rusum asosan tashqi ta'sirga emas, balki ichki jihatlarga, insoniylikni, xulq va axloqiylik uchun asos sifatida qaralgan. Etiket asosiysi qanday ekanligi emas, balki boshqalar uchun qanday ko'rinishda shiori ostida o'zini yo'qotib qo'ymaslik, aslzodalikni qonda mavjudligini ko'rsatishga intilish va shu bilan jamiyatda yaxshi taassurot qoldirish bilan bog'liq bo'lgan. Odob esa insonlarni ranjitmaslik, sart aytganidek, erkin jamiyatda erkin bo'lish, ya'ni boshqalarni erkini ta'minlashga, odamlarni axloqiylikka, ular orasida munosabatlarni yaxshilashga qaratilgan. Demak, etiket inson va jamiyat o'rtasida ushbu jamiyatni qanday axloqiy asoslarga, siyosiy hamda ijtimoiy mavqeda bo'lmasin, qo'shtirnoq ichida kelishib ketish uchun munosabat vositasi sifatida namoyon bo'ladi. Odob esa inson munosabatlarini axloqiylashtirishga, uni tabiiy axloqiy anglash orqali amalga oshadigan insonni tashqi va ichki go'zalligining uyg'unligi sifatida namoyon bo'ladi. Garchi bu ikki soha insonning tashqi munosabatlarini go'zallashtirishga qaratilgan bo'lsa-da, ularni rivoji ikkita bo'lingan holda bir-biriga zid ravishda alohida rivojlanadi. Insonning jamiyatga o'zini talqin etishi har doim ham jamiyat tomonidan u xohlagandek qabul qilinavermaydi.
O'z o'ziga bo'lgan talabni mukammallashuvi, o'zini tashqi va ichki psixologik dunyosini to'liq nazorat qilishga bo'lgan intilish yoki o'zini taqdim etishning yorqin misollarini egallashga bo'lgan shijoatni insonni shaxs sifatida kamol topganligi va rivojlanishi hamda mukammallashuvining belgisi hisoblanadi. Boshqaruvda albatta imish asosiy o'rinda turadi. İmiş sözü kurunuş, timsal ve martaba manalarını anlatadı. İmiş bu uzunu namayan itiş, uzunu uzgeler için talqın itiş bilgisidir. İnsanga uzgeler tamamından beriladigan manavi, şahsi, intellektual, profesyonel ve ahlaki hislatlarının bahası hisoblanadi. İmiş insanın nafaqat tashqi qiyofasi, balki onun içki dünyası ve odamning psixologik tipi haqida ham ma'lumot beradi. O o'zida shaxsning tabiiy xususiyatlardan tashqari maxsus ortirilgan jihatlarni ham o'z ichiga oladi. O'zini namoyon qilish, ya'ni reklama. Bu inson tomonidan o'zini ijobiy xislatlarini ochib bera olish va salbiy jihatlarini nimadan iborat ekanligini tushuna olishdir. İkita tortinchoq kishi uchrashganlarida ularning andishaliligi o'zaro til topishga ko'mak beradi. Aniq bir shaxs uchun qusur bo'lib hisoblangan holat qolgan jamiyat uchun kamchilik bo'lavermaydi. Odam ortiqcha vaznga ega va bundan uyaladi. Lekin to'liq jussali odam ushbu komplekslarni munosib qabul qilsa, sog'lom va tetik hayot kechirsa, did bilan kiyinsa va muloqotni qo'llab-quvvatlasa, ya'ni xushmuomalali bo'lsa, u albatta jozibali imij sohibiga aylanadi. Boshqaruvchining o'zi haqidagi tasavvurning shakllanishiga omillardan biri bu hayotiy tajribadir. Yangi boshqaruvchi jamoa oldidagi dastlabki chiqishlarda yuzaga keladigan noxushliklardan o'zini yo'qotib qo'yadi va o'zini umuman yaroqsiz odamdek his qila boshlaydi. Jamiyatning boshqaruvchiga bo'lgan qo'shtirnoq ichidagi hurmatsizligi uning bu fikrini to'ldiradi. Agar da boshqaruvchi faoliyat olib borayotgan jamoada uni qadrlamasa, uning o'ziga bo'lgan bahosi, ya'ni o'ziga berilgan egosini halokat sari yetaklaydi. Bunday holatni oldini olish uchun boshqaruvchi o'ziga bo'lgan hurmatni, mukammalligi va erishgan yutuqlarni tushuna olishi muhim o'ringa chiqadi. Demak, imish individualligini odatiy holatlarni biroz yangicha talqin etish bilan namoyon etish mumkindir. Tashqi ko'rinish, demak, kiyinish madaniyati va soch turmagining mos ravishda ish suratiga tushishi, noverbal harakatlar. Rahbar yig'ilishda o'tirsa-da, u o'zining mimikasi, jestlari bilan o'zini boshqacha fikrda ekanligini ko'rsata olish imkoniyati bo'ladi. Ovoz va nutq. Rahbar xodim ma'lum jamoada o'zini individualligini namoyon etar ekan, bunda ovozini bir ko'tarib, jamoaga yo'naltirilgan aniq nutq bilan harakat qilish mumkin bo'ladi. Hurmatli magistrlar, bugun biz rejalashtirgan mavzumizni tugalladik. Keyingi mavzuda uchrashguncha salomat bo'ling.